elchilik faoliyati davlatlar o'rtasidagi siyosiy, savdo, iqtisodiy, madaniy, gumanitar yo'nalishlarda o'zaro aloqalarning, hamkorlik munosabatlarining rivojlanishida hal qiluvchi ahamiyat kasb etadi. O'zbekiston keyingi paytda nafaqat ichki, balki tashqi siyosatda ham ko'plab yangi tashabbuslar bilan chiqmoqda. Uning zamirida bir maqsad mujassam. U ham bo'lsa tinchlik, o'zaro do'stlik, hamjihatlikda taraqqiyotga erishishdir. Yaqin qo'shnilarimiz, uzoq mintaqalarda joylashgan davlatlar bilan aloqalar izchil rivojlanib, sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarilmoqda. Shu bois ham atrofimizdagi va dunyoning boshqa davlatlari tomonidan O'zbekiston bilan har tomonlama munosabatlarni kengaytirish va rivojlantirishga bo'lgan intilish kun sayin ortib bormoqda. Bugungi o'tkazilgan tantanali marosim ham buning yorqin ifodasidir. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev, Pokiston Islom Respublikasi, Shvetsariya Konfederatsiyasi, Latviya Respublikasi, Isroil Davlati, Germaniya Federativ Respublikasi, Slovakiya Respublikasi va Xitoy Xalq Respublikasining mamlakatimizga yangi tayinlangan favqulodda va muxtor elchilaridan ishonch yorliqlarini qabul qildi. O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari. Xorijiy mamlakatlar elchilari tomonidan O'zbekiston Respublikasining prezidentiga ishonch yorliqlarini topshirish marosimi boshlanadi. Pokiston Islom Respublikasining favqulodda va muxtor elchisi janob Irfan Yusuf Shami. Shvetsariya Konfederatsiyasining favqulodda va muxtor elchisi janob Olivye Shaf. Latviya Respublikasining favqulodda va muxtor elchisi janob Mikhails Popkovs. Isroil davlatining favqulodda va muxtor elchisi janob Eduard Shapira. Germaniya Federativ Respublikasining favqulodda va muxtor elchisi
janob Günter Overfeld. Slovakiya Respublikasining favqulodda va muxtor elchisi janob Jan Bori. Xitoy Xalq Respublikasining favqulodda va muxtor elchisi Zian Yang xonim. Prezidentimiz elchixonalarning yangi rahbarlarini yuqori va mas'uliyatli lavozimlarga tayinlangani munosabati bilan samimiy tabrikladi. Hurmatli favqulodda va muxtor elchilar, xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasi bilan sheriklik davlatlarining diplomatik missiyalari yangi tayinlangan rahbarlarini bugungi ishonch yorliqlarini qabul qilish marosimida samimiy qutlashdan mamnunman. So'zimning boshida O'zbekiston kuchli fuqarolik jamiyati va bozor iqtisodiyotiga asoslangan holda jadal rivojlanayotgan erkin va demokratik davlat qurish bo'yicha yangi tarixiy bosqichga qadam qo'ygani alohida ta'kidlamoqchiman. Biz qabul qilgan harakatlar strategiyasini amalga oshirish doirasida boshlangan keng ko'lamli islohot va o'zgarishlar ortga qaytmaydigan darajaga ko'tarildi. Bugungi kunda barcha sohalardagi modernizatsiya va liberallashtirish jarayonlari fuqarolarimizning hayot darajasi va sifatini keskin oshirishda ijobiy rol o'ynamoqda. O'zbekiston Respublikasini rivojlantirish bo'yicha ustuvor strategik yo'nalishlar, shuningdek global iqtisodiyotning tahdid va imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda biz 2018-yilni mamlakatimizda faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qildik. Bu borada taraqqiyotimizning aniq vazifalari, amaliy qadam va loyihalarni belgilab bergan davlat dasturini qabul qildik. Bugungi kunda ochiq tashqi siyosat olib bormasdan ko'p qirrali va o'zaro manfaatli xalqaro hamkorlikning yo'lga qo'ymasdan va mustahkamlamasdan turib o'z oldimizga qo'ygan vazifalarni bajarish mumkin emasligini biz juda yaxshi anglaymiz. Shu munosabat bilan sizlar O'zbekistondagi sermahsul diplomatik faoliyatingizda yangi istiqbolli va innovatsion loyihalar bo'yicha tashabbuslarni ilgari surasizlar va qo'llab-quvvatlaysizlar deb chin dildan ishonaman. Hurmatli diplomatik missiyalar rahbarlari, biz g'oyat qisqa davrda tashqi siyosatimizda sezilarli natijalarni qo'lga kiritishga erishdik. Biz sherik xorijiy davlatlar, nufuzli xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar bilan munosabatlarimizning sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarishga erishdik. Mamlakatimiz Markaziy Osiyoda xavfsizlik, barqarorlik va ishchil taraqqiyotning ta'minlashda bundan buyon ham barcha sa'y-harakatlarini safarbar etadi. O'zining yaqin qo'shnilari bilan ochiq,
do'stona va amaliy tashqi siyosat olib borishni davom ettiradi. Biz shuningdek dunyoning yetakchi mamlakatlari bilan teng huquqli, o'zaro manfaatli va uzoq muddatli hamkorlikning o'rnatish va mustahkamlash siyosatini davom ettiramiz. Sizlar vakillar bo'lgan biz uchun sherik davlatlar bilan do'stlik va o'zaro manfaatdorlikka asoslangan munosabatlarning ustuvor yo'nalishlariga qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Pokiston Islom Respublikasi elchisi Irfan Yusuf Shami janoblari, O'zbekiston Respublikasi mintaqaviy xavfsizlik va barqarorlikning ta'minlashda muhim o'rin tutadigan Pokiston Islom Respublikasi bilan ko'p qirrali munosabatlarni rivojlantirishga katta ahamiyat beradi. Yo'lga qo'yilgan oliy darajadagi muntazam siyosiy aloqalar bizning hamkorligimizni yanada faollashtirdi. Shu bilan birga, birinchi navbatda o'zaro savdo-sotiq hajmini oshirish, agrosanoat, farmatsevtika, charm sanoati va boshqa tarmoqlarda kooperatsiya jarayonlarini kuchaytirish uchun ishga solinmagan ulkan salohiyat mavjud. Ishonaman, tajribali va nufuzli diplomat, hurmatli Irfan Yusuf Shami janoblari O'zbek-Pokiston munosabatlarini aniq ma'no mazmun bilan to'ldirish uchun butun kuch g'ayratini safarbar etadi. Sizning ishlaringizda chin dildan muvaffaqiyatlar tilayman. Shvetsariya Konfederatsiyasi elchisi Olivier Schaff janoblari, Shvetsariya Konfederatsiyasi bizning Yevropadagi ishonchli va uzoq muddatli sherigimiz hisoblanadi. Bugungi kunda munosabatlarimiz siyosat, iqtisodiyot, moliya va bank, madaniyat va ta'lim kabi turli sohalarda muvaffaqiyatli rivojlanmoqda. Shvetsariya taraqqiyot va hamkorlik agentligi bilan samarali moliyaviy texnik sheriklik yo'lga qo'yilgan. Biz Shvetsariyaning yetakchi kompaniyalari bilan kimyo, tekstil, farmatsevtika, oziq-ovqat sanoati, sog'liqni saqlash va turizm sohasidagi aloqalarimizni tubdan kengaytirishni istaymiz. Hurmatli Olivye Shaff janoblari, siz taraqqiyotga ko'maklashish sohada yetakchi mutaxassislardan biri ekaningizni yaxshi bilaman. Aynan ana shu masalalar sizning mamlakatimizdagi faoliyatingizda ustuvor yo'nalish bo'ladi deb ishonaman. Sizga ishlaringiz muvaffaqiyatli va sermazmun bo'lishini tilayman. Latviya Respublikasi elchisi Mihals Popkovs janoblari, O'zbekiston Respublikasi va Latviya Respublikasini do'stlik va o'zaro hurmat hamda ishonch rishtalari mahkam bog'lab turadi. Mamlakatlarimiz o'rtasida faol siyosiy muloqot yo'lga qo'yilgan. Iqtisodiy va madaniy gumanitar aloqalar ishchil rivojlanmoqda. Rigada bizning buyuk ajdodlarimiz Mirzo Ulug'bek va Abu Ali ibn Sino sharaflariga haykallar o'rnatilganini biz xalqimizga nisbatan yuksak hurmat, ehtirom ifodasi deb qabul qilamiz. Biz o'zaro manfaatli hamkorlikning yanada kengaytirishga muhim ahamiyat qaratamiz. Savdo, investitsiya va innovatsiyalar, transport va logistika, energetika, farmatsevtika, qishloq xo'jaligi va turizm sohalarida aniq dastur va loyihalarning amalga oshirishni taklif etamiz. Latviyaning eng tajribali diplomatlaridan biri bo'lgan hurmatli Mihals Popkovs janoblari qadimiy va go'zal Buxoro zaminida tug'ilganidan xabardormiz. Ishonaman, mana shuning o'ziyoq sizning mamlakatlarimiz ravnaqi yo'lidagi samarali faoliyatingiz uchun muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Sizga chin qalbimdan muvaffaqiyatlar tilayman. Isroil davlati elchisi Eduard Shapira janoblari, O'zbekiston Isroil davlati bilan o'zaro hurmat va ishonch prinsiplari asosida ko'p qirrali hamkorlikning rivojlantirishdan manfaatdor. Biz savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy va ilmiy-texnikaviy aloqalarning kengaytirish tarafdorimiz. Isroilning ilg'or texnologiyalarining jalb etish, biotexnologiya, energiya va suv resurslarini tejash, tibbiyot va farmatsevtika, turizm kabi yo'nalish va sohalardagi qo'shma loyihalarni qo'llab-quvvatlaymiz. Ta'lim, madaniyat va sport sohalarida ishga solinmagan katta salohiyat mavjud deb ishonamiz.
İsrail diplomatik hizmetinin en yetuk hadimlerden biri bo'lgan hurmatli Eduard Shapiro janoblari mamlakatimizda avvalgi yillar ishlagan va katta tajribaga ega. Sizning O'zbekistondagi faoliyatingiz samarali va sermahsul bo'ladi deb ishonaman. Sizga katta yutuq va omadlar tilayman. Germaniya elchisi Günter Overtfeld janoblari, O'zbekiston Respublikasi uchun Germaniya Federativ Respublikasi ulkan siyosiy, iqtisodiy va ilmiy intellektual salohiyatiga ega bo'lgan ishonchli va uzoq muddatli sherikdir. Biz bu davlatning jahon siyosati va iqtisodiyotidagi o'ta muhim o'rnini yuqori baholaymiz. O'zbekiston va Germaniya o'rtasida barcha sohalarda faol muloqot, yaqin aloqa va tajriba almashuv olib borilmoqda. Mamlakatlarimiz iqtisodiyotning yuqori texnologik tarmoqlarida qo'shma loyihalarni amalga oshirish maqsadida yetakchi nemis kompaniyalari bilan uzoq muddatli va o'zaro manfaatli sheriklikning yanada kengaytirish dolzarb ahamiyatga egadir. Ilm, fan va ta'lim kabi sohalarda hamkorlikning rivojlantirish, ikki mamlakat hududlari o'rtasida aloqalar o'rnatish ham muhim deb hisoblayman. Hurmatli Günter Overtfeld janoblari, katta tajribaga ega bo'lgan va bizning mintaqamizni yaxshi biladigan taniqli nemis diplomatlaridandir. Umid qilaman, siz ikki tomonlama savdo-iqtisodiy, innovatsion va texnologik hamkorlik masalalariga ustuvor ahamiyat berasiz. Sizga muvaffaqiyat va yangi yutuqlar tilayman. Slovakiya Respublikasi elchisi Jan Bory janoblari, Slovakiya Respublikasi O'zbekiston uchun Yevropada istiqbolli hamkor hisoblanadi. Biz ochiq siyosiy muloqotning mustahkamlash bilan birga savdo-iqtisodiy va investitsiya sohalarida hamkorligimiz salohiyatini to'liq ishlatishdan manfaatdormiz. Bu o'rinda elektrotexnika, farmatsevtika, kimyo, qurilish materiallari, ishlab chiqarish va oziq-ovqat sanoatini qo'shma loyihalarini amalga oshirish yo'li bilan o'zaro hamkorlikning kengaytirish haqida so'z bormoqda. Shuningdek, madaniy, gumanitar sohada ham hamkorlikning yanada rivojlantirish tarafdorimiz. Hurmatli Jan Bory janoblari, eng tajribali slovak diplomatlardan biri bo'lib, mintaqa davlatlari bo'yicha yetakchi mutaxassis hisoblanadi. Sizga mas'uliyatli lavozimda katta yutuqlar tilayman. Xitoy Xalq Respublikasi elchisi Jian Yan xonimlari, Xitoy Xalq Respublikasi bu qadimiy tarix va boy madaniyat, ulkan iqtisodiy, intellektual va ilmiy salohiyatga ega bo'lgan buyuk davlat va global miqyosdagi qudratli mamlakatdir. Xitoy Xalq Respublikasi raisi, hurmatli Si Szinpin janob oliylari bilan Pekin va Ostonadagi uchrashuvlarimiz o'zaro hamkorligimizni yanada mustahkamladi. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi har tomonlama strategik sheriklikning yangi va aniq ma'no-mazmun bilan boyitdi. Bugungi kunda hamkorlikning deyarli barcha sohalarida, jumladan O'zbekistonda yuqori texnologiyalarga asoslangan va eksportga yo'naltirilgan qo'shma loyihalarni amalga oshirish bo'yicha hali ishga solinmagan juda katta imkoniyatlar mavjud. Biz Qirg'iziston, O'zbekiston, Xitoy temir yo'llari qurish loyihasini tezroq amalga oshirish tarafdorimiz. Ilm, fan, madaniyat, ta'lim va turizm sohalaridagi hamkorlikning yanada kengaytirish, hududlarimiz o'rtasida o'zaro aloqalarini rivojlantirishga tayyormiz. Ishonaman, Xitoy Kommunistik partiyasining 19 siyezdi va butun Xitoy xalq vakillari kengashining mart oyidagi sessiyasining tarixiy qarorlari mamlakatingizni yanada jadal rivojlanishi va xalqaro obro' e'tiborini mustahkamlanishiga xizmat qiladi. Muhtaram Jian Yan xonimlari, Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar bilan aloqalar, O'zbek-Xitoy munosabatlariga doir masalalarni puxta biladigan yetakchi Xitoy diplomatlaridan biridir. Ishonchim komil, siz davlatlarimiz o'rtasidagi munosabatlarni yanada mustahkamlash uchun butun sa'y-harakatlaringizni safarbar etasiz. Sizga yangi yutuq va muvaffaqiyatlar tilayman. Hurmatli elchilar, so'zimning yakunida sizlarning turli diplomatik vazifalarda ishlab orttirgan boy tajribangiz,
O'zbekistondagi mas'uliyatli va sharafli missiyangizni samarali amalga oshirishda qo'l keladi deb ishonch bildiraman. Sizlarning bizning vazirlik va idoralarimiz bilan faol ishlash, mamlakatimizning barcha hududlarini borib ko'rish va ularning imkoniyatlarini ishchil o'rganish, xalqimizning boy tarixi va madaniyati bilan chuqur tanishishga taklif etaman. Biz o'z tomonimizdan buning uchun barcha zarur sharoitlarni yaratib berishga tayyormiz. Bugun tarixiy kun, shu tarixiy kunda mana shunday sizlar bilan uchrashib, albatta biz juda katta ishlarni boshlaganmiz. Mana shu qilingan hamma iqtisodiy o'zgarishlar, umuman mana shu bizni O'zbekistonda xalqimizni hozir qo'llab-quvvatlayotgan mana shu strategiya dasturimizni albatta ko'plaringiz ko'ryapsizlar, bilyapsizlar. O'zbekistonda boshlangan mana shunday katta diplomatik missiyangizga yo'l xaritalar qilib, katta ishlarni amalga oshirasizlar deb men ishonaman va albatta natijaga ishlashga da'vat etamiz. Va men sizlarga mana shu ishlaringda yana bir marta o'zim katta muvaffaqiyatlar tilamoqchiman. Albatta, o'z mamlakati nomidan do'st, yaqin hamkor davlatda elchi bo'lish sharaf bo'lishi bilan birga juda katta mas'uliyat hamdir. Pakistan and Uzbekistan, first of all, thank you very much. Pakistan Islom Respublikasining tashqi munosabatlarida O'zbekiston eng muhim ahamiyatga ega. Shu bois ham bugungi kunda bu ikki davlat o'rtasidagi mustahkam aloqalar o'zining yangi bosqichida davom etmoqda. Bu borada ko'plab hamkorligimiz yo'lga qo'yilgan bo'lib, natijalar iqtisodiyot, madaniyat, fan, ta'lim va boshqa yo'nalishlarda seziladi. Bugun O'zbekiston Pokistonning Markaziy Osiyo mintaqasi bilan bog'lashda eng ishonchli hamkorlardan biri hisoblanadi. Biz shu bois mavjud aloqalarimizni, xususan iqtisodiy, investitsiyaviy sohalardagi eng istiqbolli sanalgan loyihalarni hamkorlikda hayotga tatbiq qilishdan manfaatdormiz. Aynan bu borada esa muhtaram prezident janoblari Shavkat Mirziyoyev misli ko'rilmagan imkoniyatlarni ishga solmoqda. Fikrim davomida shuni alohida qayd etmoqchimanki, mamlakatingizning Samarqand, Buxoro, Xiva, Termiz, Farg'ona kabi muqaddas shaharlarda olib borilayotgan yangilanishlar, shuningdek Bahouddin Naqshbandi, Imom at-Termiziy, Imom Buxoriy kabi allomalar nomlarini yanada dunyoga tanitishda ham baholi qudrat o'z hissamizni qo'shadi. Cities of Samarkand, Bukhara, Termiz, Farg'ona, you know, Bahouddin Naqshbandi, Imom Termiziy, Imom Buxoriy. I think that as you said a lot was done. O'tgan 25 yil davomida O'zbekiston va Shvetsariya o'rtasida ikki tomonlama munosabatlar mazmunli tus oldi. Davlatlar o'rtasidagi o'rnatilgan siyosiy muloqotlar har tomonlama qo'llab-quvvatlanmoqda. Ikki tomonlama munosabatlarning ustuvor jihatlaridan biri savdo va sarmoyaviy hamkorlik hisoblanadi. Mamlakatingizdagi jadal o'zgarishlar menda katta taassurot qoldirmoqda. Deyarli har bir kun hisobiga hayot o'zgarib boryapti va biz ko'rib turibmizki, har kuni respublikaning har tomonlama rivojlanishiga xizmat qiluvchi muhim hujjatlar qabul qilinyapti. Shuni aytmoqchimanki, mening yuragimni tub-tubida O'zbekistonning boy va go'zal madaniyati chuqur taassurot qoldirgan va men shvetsariyalik yurtdoshlarimning bu yerga tez-tez kelib yurtingiz haqida ko'proq bilishi uchun qo'ldan kelgan barcha sa'y-harakatlarni ishga solaman. Assalomu alaykum. Во-первых, я бы хотел заметить, что было очень приятно слышать. Avvalambor shuni aytishni istardimki, O'zbekiston va Latviya o'rtasida olib borilayotgan munosabatlar, o'rnatilgan siyosiy muloqotlarning bugungi bosqichi prezident tomonidan yuqori baholanishini eshitishdan nihoyatda mamnunman. Janob prezident ta'kidlaganidek, ikki davlat o'rtasidagi hamkorlik katta salohiyatga ega va uni yanada kengroq tatbiq etish lozim. Shuningdek, u o'z so'zida istiqbolda o'zaro manfaatli aloqalarni kengaytirish mumkin bo'lgan bir qator tarmoqlarni ham aytib o'tdi. Ikki tomonlama savdo munosabatlarining rivojlanishiga ham jiddiy e'tibor qaratildi. Men prezidentning fikrlarini qo'llab-quvvatlayman. Hamkorlik yo'nalishlarini farmatsevtika, innovatsion texnologiya, yashil texnologiya, energetika, agrar tarmoqlarda erishilgan kelishuvlar asosida olib borilayotgan sherikchilikni yanada kengaytirish uchun keng imkoniyat mavjud. Va aynan shu tarmoqlarda qator yirik loyihalarni amalga oshirishni rejalashtirib qo'ydik. Shu o'rinda bitta misol. Kechagina Toshkent davlat agrar universitetida Latviyaning yetakchi ekspertlari bilan birgalikda o'zbek sheriklarimizga oziq-ovqat qishloq xo'jaligi mahsulotlari sifati, standartizatsiyasi, maxsus laboratoriya tashkil etish bo'yicha o'z loyihalarimizni taqdim etdik. Bu O'zbekistonda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar, xususan agrar va oziq-ovqat sanoatini yangi bosqichga ko'tarishda asqotadi. Ta'lim sohasida olib borilayotgan hamkorlikka kelsak, ayni paytda Latviyada 2000 dan ortiq o'zbek yoshlari ta'lim oladi. Biz
kelgusida talabalar almashinuvini yo'lga qo'yamiz va pedagoglar malakasini oshirish borasida esa qizg'in muloqotlar olib boryapmiz. Men O'zbekiston prezidentiga yurtingizda diplomatik missiyamni muvaffaqiyatli olib borishga bildirilgan yuksak ishonch uchun chuqur minnatdorchiligimni izhor qilaman. Va men elchilik vakolatim doirasida ikki tomonlama munosabatlarni yanada rivojlantirish uchun bor kuch g'ayratimni safarbar qilaman. Isroil O'zbekistonni Markaziy Osiyodagi muhim hamkor sifatida biladi. Ko'plab sohalarda hali ishga solinmagan imkoniyatlar mavjud. Eng asosiy sohalardan biri bu yuqori texnologiyalar. Ayni yo'nalishda biz O'zbekiston bilan aloqalarni rivojlantirish tarafdorimiz. Bugungi kunda ko'plab o'zbek yoshlari Isroilda turli sohalar bo'yicha o'z malakalarini oshirib kelishmoqda. Bizning maqsadimiz kelajakda bu boradagi ishlar ko'lamini yanada kengaytirish. Bunda asosiy sohalar sifatida yuqori texnologiyalar, tibbiyot va ta'limga alohida e'tibor qaratiladi. Umuman olganda ikki davlat o'rtasida hamkorlik qilish mumkin bo'lmagan sohaning o'zi yo'q. Misol uchun qishloq xo'jalik sohasida ham tomonlar katta salohiyatga ega. Isroilning ayni yo'nalishda faoliyat yurituvchi yirik kompaniyasi Toshkentda o'z filialini ochmoqda. Yana bir muhim soha bu turizm. Bundan 3 hafta oldin Isroil fuqarolarining O'zbekistonga erkin kirib chiqishlari mumkinligi e'lon qilindi. Bu albatta biz uchun muhim voqea bo'ldi. Chunki Isroildan O'zbekistonga keluvchi ko'p sonli sayyohlar mavjud. Eng muhimi va istiqbolli sohalardan yana biri bu tibbiyot. Bu yo'nalishda Isroilda katta tajriba to'plangan, shu bois kelajakda O'zbekiston bilan tibbiyot sohasida hamkorlikni yanada kengaytirish niyatidamiz. Well, I haven't been here that long. O'zbekiston va Germaniya o'rtasidagi an'anaviy hamda uzoq muddatli sheriklik aloqalari mavjud. Bugun bizda investitsiya va savdo iqtisodiy sohalarda yangi qirralarni ochish imkoniyatlari bor. Qolaversa, bir vaqtning o'zida fan va ta'lim sohasida ham ko'plab yangi loyihalarni amalga oshirish mumkin. O'zbekistonning istiqboli yuksak. Bugungi kunda barcha sohalarda olib borilayotgan islohotlar taraqqiyotning belgisidir. Ayniqsa, biznes uchun yaratilgan sharoitlar. Shuning uchun ham O'zbekistonda Germaniyaning yirik kompaniyalari faoliyat yuritmoqda. O'z navbatida men elchi sifatida hamkorlikni rivojlantirish uchun bor salohiyatimni ishga solaman. O'zbekistonda barcha sohalarda demokratik islohotlar kechayotganini kuzatish mumkin. Bu o'zgarishlar iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy, inson huquqlari sohalarida va muhimi odamlar hayotida kuzatilyapti. Biz bu o'zgarishlarni to'liq qo'llab-quvvatlaymiz va hamkorlikni rivojlantirish choralarini ko'ramiz. Xususan energetika, sog'liqni saqlash, qishloq xo'jaligi, suv menejmenti, gidroenergetika sohalarida ko'plab istiqbolli loyihalarni amalga oshirsak bo'ladi. Slovakiyaning avvallari mintaqadagi ishtiroki unchalik sezilmasdi. Bugungi uchrashuvda O'zbekiston prezidenti ta'kidlaganidek, endi yangi davrga qadam qo'yildi va ta'kidlandiki, Slovakiya va O'zbekiston turli sohalarda yangi hamkorlikka asos soldi. Mana shu oxirgi 2 kun davomida oziq-ovqat sanoati, farmatsevtika, mashina va uskunalar sohasida faoliyat yurituvchi ko'plab o'zbek kompaniyalari vakillari bilan ilk bor uchrashuv o'tkazdik. Bugungi kunda O'zbekistonda yuqori texnologiyali Slovakiya uskunalari asosida qishloq xo'jaligi mahsulotlari qayta ishlanyapti. Eng muhimi, O'zbekistonda tayyorlangan mahsulotlar Yevropa bozorlariga kirib boryapti va dunyoda o'zining yuqori sifati bilan dong taratmoqda. Bugun men prezident Shavkat Mirziyoyevga ishonch yorlig'i topshirishga muyassar bo'ldim. Xitoy va O'zbekiston har tomonlama strategik sherik mamlakatlar. Bugun munosabatlarimiz juda yuqori pallaga ko'tarilgan va hamkorligimiz tarixida eng natijali bosqichdir. Xitoy va O'zbekiston xalqaro tashkilotlar doirasida ham bir-biriga yelkadosh. Xitoy har doim O'zbekistonning mamlakat yuksalishiga qaratilgan harakatlarini qo'llab keladi. Men bugun yangi O'zbekistonni ko'rdim. Toshkent naqadar ochilib ketganiga guvoh bo'ldim. Bu meni juda hayratlantirdi. Elchi sifatidagi faoliyatimda o'zaro hamkorlikni yanada rivojlantirish uchun bor kuch g'ayratimni safarbar etaman. Для дальнейшего укрепления наших двусторонних отношений.